Jules Verne, 15 yaşlı kapitan. Audio kitap. Rus dilidan Malik Rahmon tarjimasi. Toshkent yangi asr avlodi. Asrlar osha qo'ldan qo'ymay o'qib kelinayotgan mazkur asarda 15 yoshli kapitan Dick Sandning bir-biridan qiziqarli sarguzashtlari qalamga olinadi. Jumladan, Janubiy Afrikada kechgan xunrezliklar, qullar savdosi bilan bog'liq ayanchli voqealar, turli xavf-xatarlariga qolgan kapitan Dick va sayohatchi do'stlari, xizmatchisi Gerkules, Mrs. Weldon va uning kichik o'g'li Jack, hayolparast olim Benedict tog'aning boshidan kechirganlari sizni befarq qoldirmaydi degan umiddamiz. Birinchi qism, birinchi bob. Pilgrim kemasi. 1873-yilning 2-fevralida Pilgrim nomli shunabrik dengizda Greenwichdan hisoblaganda 43 gradus 57 minut janubiy kenglikdagi va 165 gradus 19 minut g'arbiy uzunlikdagi nuqtada edi. Bosim kuchi 400 tonna keladigan bu kema janubiy dengizlarda kit ovlash uchun San-Fransisko shahrida safarga tayyorlangan edi. Pilgrim Kaliforniyalik badavlat kemalar xo'jayini James Weldonga qarashli edi. Kemaga ko'p yillardan beri kapitan Gul qo'mondonlik qilib kelardi. James Weldon Bering bo'g'ozidan ham naridagi shimoliy dengizlarga va janubiy dengizlardagi Tasmaniya oroli bilan Gorn burniga har yili kemalar karvonini yuborib turar edi. Kichkinagina Pilgrim kemalar karvonining eng yaxshi kemasi hisoblanar edi. U juda yaxshi yurardi. Yaxshigina uskunalanganidan oz sonli komanda bilan janubiy muz okeanidagi bepoyon muz chegaralarigacha bora olardi. Kapitan Gul yoz oylarida shimoliy dengizlarga qaraganda janubiy dengizlardan ancha berib kelib qoladigan suzuvchi muzlar orasidan kemani bemalol haydab bora berar edi. Yaxshi umid burni bilan Yangi Zelandiya yonida bunday muzlarni ko'plab uchratish mumkin. Lekin aslida bu muzlar iliq suvda yuvilib ko'chib ketgan kichkina muz tog'lari bo'lib, ularning ko'pchiligi Atlantika yoki Tinch okean suvlarida tezda erib ketadi. Janubiy flotiliyaning eng yaxshi dengizchisi hamda eng usta garpunchisi kapitan Gul qo'l ostidagi Pilgrim kemasida 5 ta tajribali matros bilan bitta shogird matros bor edi. Kit oviga bu kamlik qilardi, chunki kit ovlashda qayiqlarda yurib ish qilish hamda ovlangan kitlarni saramjonlab olish uchun ko'p kishi kerak bo'lardi. Ammo barcha boshqa kema xo'jayinlari singari James Weldon ham kemani boshqarish bilangina band bo'ladigan kishilarni San-Fransiskodan tanlab olish qulayroq deb hisoblardi. Yangi Zelandiyada yerlik xalq o'rtasida hamda har xil millatdan bo'lgan qochoqlar orasida bir mavsumlik ishga yollanishga tayyor bo'lgan usta garpunchilar ham, chaqqon matroslar ham juda ko'p edi. Ish mavsumi tugagandan keyin hisob-kitob qilib, ularga javob berib yuborardilar. Ular sohilda yanagi yilda kitoblash uchun keladigan kemalarni poylab yotar edilar. Bu hol kema xo'jayinlariga komandaga to'lanadigan maoshdan ancha muncha pulni tejab, baliq ovlash kasbining daromadini oshirishga imkon berardi. James Weldon ham Pilgrimni safarga chiqarayotganda xuddi shunday qildi. Bu kema janubiy qutb doirasi yonida kit ovlashni endigina tugatgan edi. Lekin uning tryumida kit mo'ylovini joylashtirish uchun hali bo'sh joylari ko'p va baliq moyi soladigan bo'sh bo'shkalari ham anchagina edi. O'sha vaqtlardayoq kit ovlash kasbi anchagina qiyinlashib qolgandi. Odamlar ularni behisob ko'p qirayotganligidan kitlar kamdan-kam uchrar edi. Asl kitlar tugab bormoqda edi. Shuning uchun ham ovchilar ola kitlarni ovlay boshlagandilar. Bu ov esa juda xatarli edi. Pilgrimning bu yil omadi yurishmadi. Yanvar oyining boshlarida, ya'ni Avstraliya tomonlaridagi yozning eng qizg'in paytida, ovchilik mavsumi tamomlanishidan ancha burun kapitan Gul ov qiladigan joyni tashlab ketishga majbur bo'ldi. Kemaga yollangan matroslar ishlashdan bosh tortdilar. Shuning uchun kapitan Gul ularga javob bermay iloji yo'q edi. Pilgrim shimoli-g'arb tomonga safar qilib, 15 yanvar kuni Yangi Zelandiya shimoli orolining sharqiy qirg'og'idagi Auckland portiga yetib keldi. Bu yerga kelgach, kapitan kit ovlash mavsumi uchun yollangan matroslarni ishdan bo'shatib yubordi. Pilgrimning doimiy komandasi juda xafa edi, chunki kemada kam deganda 200 bochka baliq moyi yetishmas edi. Ovchilikning natijasi hech qachon bunchalik yomon bo'lmagandi. Hammadan ham kapitan Gul qattiq xafa edi.
Bu hol uning mashhur kitobchisi degan shuhratiga isnod keltirar. Shuning uchun u ovning muvaffaqiyatsiz chiqishiga sabab bo'lgan dangasa tekan xo'rlarni so'kkani so'kkandi. U Oklendda yangi matroslar yollamoqchi bo'lib behuda urindi, chunki hamma matroslarni boshqa kitoblovchi kemalar ishga olib qo'ygan edi. Shunday qilib, Pilgrim kemasini ov o'ljalari bilan to'lg'azish kerak degan fikrdan voz kechishga to'g'ri keldi. Kapitan Gul Oklenddan jo'nab ketaman deb turgan paytda yo'lovchilar kelib qolib, undan o'zlarini kemaga olishni iltimos qildilar. Kapitan yo'q deya olmadi. Shu vaqtda Pilgrim kemasi xo'jayinining xotini Mrs. Weldon, uning yaqinda 5 yoshga to'lgan o'g'li Jack va xotinining Benedict degan tog'asi Okland dedilar. Ular bu yerga ba'zan savdo-sotiq ishlari yuzasidan Yangi Zelandiyaga qatnab turuvchi James Weldon bilan birga kelishgan va yana birga San Fransiskoga qaytib ketmoqchi bo'lishgandi. Biroq, endi jo'nab ketamiz deb turganlarida ularning o'g'ilchasi Jack betob bo'lib qoldi. James Weldonning esa Amerikada juda zarur bo'lgan ishlari bor edi. Shuning uchun u xotini, kasal o'g'li va Benediktni Oklendda qoldirib, o'zi jo'nab ketgandi. Oradan 3 oy vaqt o'tdi. Bu judolik bechora Mrs. Weldonga juda og'ir tuyuldi. Shuna Jack sog'aygach, Mrs. Weldon safar hozirligini ko'ra boshladi. Xuddi o'sha mahalda Pilgrim Oakland portiga kelib qoldi. U zamonlarda hali Oakland bilan Kaliforniya o'rtasida to'g'ri yo'l yo'q edi. Mrs. Weldon avval Avstraliyaga borishi, undan Oltin Asr shirkatining okeanlar orqali yo'lovchilar tashiydigan paroxodiga tushib, Melburndan Panama bo'yiniga kelishi va undan Kaliforniyaga boradigan Amerika paroxodini kutib turish kerak edi. Yosh bola bilan safar qiluvchi ayollarga bunday yo'l juda sermashaqqat edi. Chunki bir necha joyda paroxoddan paroxodga o'tish, paroxodlarni kutish kerak bo'lardi. Shuning uchun Mrs. Weldon Pilgrim kemasining kelganini bilgani hamon o'zi bilan birga Jack, tog'asi Benedict va Jackning enagasi Neger Camper Nanni San Fransiskoga olib ketishni kapitan Guldan iltimos qildi. Camper Nan Mrs. Weldonning o'zini ham voqif katta qilgan edi. Yelkanli kemada 3,5 ming li keladigan yo'lni bosish hazil gap emas. Ammo kapitan Gulning kemasi doimo tappa-taxt peshkast bo'lib, safar uchun ob-havo ham bob edi. Kapitan Gul rozi bo'ldi. U o'z kayutasini darrov yo'lovchi xonimga bo'shatib berdi. Kapitan Gul 40-50 kunga cho'ziladigan safar vaqtida Mrs. Weldon kitovlovchi kemadagi jamiki imkoniyatlardan foydalansin deb o'yladi. Shunday qilib, Pilgrimda safar qilish Mrs. Weldon uchun ancha qulay edi. Ammo kemadagi yuklarni bo'shatish uchun to'g'ri yo'ldan biroz chetroqqa bo'lgan Chili sohilidagi Valparaisoda to'xtab o'tish kerak edi. Biroq Valparaisoda to San Fransiskoga qadar yo'l-yo'lakay esgan shamol bilan Amerika sohili bo'ylab bemalol ketilaverardi. Eri bilan uzoq safarlarda yurib, qiyinchiliklarga ko'nikib qolgan dov yurak Mrs. Weldon dengizdan sira qo'rqmas edi. U 30 yoshlarga kirgan bo'lib, salomatligi ham juda joyida edi. U kapitan Gulning ajoyib dengizchiligini, Pilgrim esa ishonchli kema ekanligini yaxshi bilardi. Shuning uchun qulay payt kelganidan foydalanib qolish kerak edi. Shu sababdan Mrs. Weldon bu kichkinagina kemada safar qilishga qaror berdi. Turgan gapki, tog'asi Benedict ham u bilan birga jo'nash kerak edi. Tog'asi 50 yoshlarga borgan edi. Shuncha yoshga borganligiga qaramasdan uning o'zini uyda yolg'iz chiqarib bo'lmasdi. Novcha, pahmoq sochli, tilla ko'zoynak taqqan oriqqina Benjik tog'a baynasil olimga o'xshar edi. Umrining oxirigacha bola tabiat bo'lib yashash bu yuvosh kishining peshonasi yozib qo'yilgan bo'lsa kerak. Uydagilargina emas, begon odamlar ham bu kishini Benjik tog'a deyishardi. Yoshligi uchun ham hammani o'zi yaqin ko'rardi. Benedict tog'a o'zining haddan tashqari uzun qo'l va oyoqlarini qo'yarga joy topa olmasdi. Bunaqangi epsiz va shalpaygan odamni qidirib topish qiyin ishdi. Ayniqsa, u turmushda uchraydigan eng oddiy masalalarni yetishi to'g'ri kelganda ojiz qolar edi. Uni tevaragidagi kishilar uchun oshiqcha bir yuk deb ham aytib bo'lmaydi, ammo o'zining allaqanday beo'xshovligidan o'zi ham xijolatda, boshqalar ham xijolatda edi. Shunday bo'lsa ham o'zi kamtar, yuvosh, har narsaga moyil, issiq va sovuqqa chidamli odam edi. Agar unga ovqat berish esidan chiqib qolguday bo'lsa, kun bo'yi hech narsa yemasdan ham, ichmasdan ham o'tiraverardi. Benedict tog'ani inson zotidan ko'ra ko'proq o'simlik zotiga o'xshatsa bo'lardi. U xuddi barksiz va mevasiz daraxtga, yo'lovchini soyasidan bahramand qila olmaydigan, uni rizqlantira olmaydigan daraxtga o'xshar edi. Biroq ko'ngli juda yumshoq odam edi. Shunday zaif tomonlari borligiga qaramasdan ehtimolki, o'sha zaif tomonlari uchun ham ish qilib ham uni yaxshi ko'rar edi. Mrs. Weldon unga xuddi o'z o'g'lidek, kichkina Jackning akasidek qarar edi.
Ammo shuni ham aytish kerakki, Benedikt tog'a bekorchilikni yoqtirayotgan odam emas edi. Aksincha, u juda mehnatkash odam edi. Uning birdan bir ishq tushgan narsasi tabiatshunoslik bo'lib, o'zining butun umrini shunga bag'ishlagan edi. Tabiatshunoslik degan so'z keng ma'noni bildiradi. Ma'lumki, bu so'zning ma'nosi ko'p. U zoologiya, botanika, mineralogiya va geologiya fanlarini o'z ichiga oladi. Ammo Benedikt tog'a botanika olimi ham emas, mineralogiya olimi ham emas, geologiya olimi ham emas edi. U avvalo tahlil, keyin sintez qilib har qanday hayvonni tiklashga qodir bo'lgan keng bilimli hayvonot olimi, yangi dunyoning Cuvier'simidi. George Cuvier, mashhur fransuz tabiatshunosi, hayvonlarni qazib tekshirib shuhrat qozongan. Cuvier butun hayvonlarni olamini 4 yirik bo'lakka bo'lib, ularning har biriga tip deb nom bergan. Butun hayvonlar olamini Cuvier 4 tipga bo'lgan. Chunonchi, umurtqalilar, yumshoq tanlilar, bo'g'inlilar va shulalilar. Benedikt tog'a o'zining umrini ana shu tiplarni o'rganishga bag'ishladimikin? Yo bu sodda dil va zer harakat olimi o'sha 4 ta tiplarga qarashli turkumlar, kenja turkumlar, oilalar, kenja oilalar, urug' va turlarni o'rgandimikin? Yo'q. Benedikt tog'a balki umurtqalilarni, ya'ni sut emizuvchilar, parrandalar, sutralli yuruvchilar yoki boshqalarni o'rganish bilan mashg'ul bo'lgandir. Aslo. Ehtimol u yumshoq tanlilarni tekshirayotgandir. Balki u bosh oyoqlilar bilan qurtlarning sirini ochayotgandir. Unday ham emas. Demak, u yarim kechagacha kerosin chiroq yoqib o'tirib, meduzalar, poliplar, igna tanlilar, shulalilarning oddiy va boshqa turlarini tekshirish bilan ovora ekanda. To'g'risini aytish kerak, Benedikt tog'aning diqqatini tortayotgan narsa shulalilar emas edi. Endi butun hayvonot olami ichida faqatgina bo'g'inlilar qoldi. Demak, Benedikt tog'aning butun diqqatini ana shu bo'g'inlilar tortgan. Ammo buni ham aniqlash kerak bo'ladi. Bo'g'inlilar 6 turkumga bo'linadi. Hasharotlar, ko'p oyoqlilar, o'rgimchak simonlar, qisqichbaqa simonlar, mo'rt oyoqli va halqali chuvalchaklar. To'g'risini aytganda, Benedikt tog'a yer chuvalchangini zulukdan, o'rgimchagini soxta chayondan, dengiz qisqichbaqasini oddiy qisqichbaqadan yoki kifsiyakni mingoyoqdan ajrata olmas edi. Bo'lmasa Benedikt tog'a kim bo'ldi ekan? Eng oddiy entomolog edi. Entomolog hasharotlar to'g'risidagi fan olimi. Bunga esa entomologiya tabiiy fanining bir qismi, barcha bo'g'inlilar to'g'risidagi qismi deb e'tiroz qilishlari mumkin. Umuman olganda bu to'g'ri, ammo odatda entomologiya degan so'zning ma'nosi torroq. Bu so'z faqatgina hasharotlar, ya'ni gavdalari bosh, ko'krak va qorindan iborat bo'lib, bir juft mo'yli va ko'kragida 3 juft oyoq va aksar 2 juft qanoti bor bo'lgan bo'g'in oyoqli umurtqasizlar to'g'risidagi fanni bildiradi. Shunday qilib, butun umrini hasharotlarni tekshirish ishiga bag'ishlagan Benedikt tog'a entomolog edi. Ammo shunga qarab, Benedikt tog'aning qiladigan ishi yo'q deb o'ylamanglar. Bu bo'limning o'zi 10 turkumga bo'linadi. 1 turkum to'g'ri qanotlilar, masalan, suvaraklar, chigirtkalar, chirildoqlar va hokazo. 2 turkum to'r qanotlilar, chumolilar va sozanaklar. 3 turkum parda qanotlilar, salarlar, arilar, chumolilar. 4 turkum kapalaklar toifasi. 5 turkum qandalalar, saratonlar, o'simlik bitlari, kanalar. 6 turkum qo'ng'izlar, tilla qo'ng'izlar, sasiq qo'ng'izlar. 7 turkum ikki qanotlilar, chivinlar, skeptoparlar, pashshalar. 8 turkum yelpig'ich simonlar, stilops yoki mo'ylovlilar. 9 turkum tekinxo'rlar, ya'ni bitlar. 10 turkum tuban hasharotlar, tirnya simonlar. Ammo bulardan bir qo'ng'izlarning o'zigina eng kamida 30 ming xil, ikki qanotlilar esa 60 ming xil bo'ladi. Muallif tomonidan keltirilgan turkumlar soni, ya'ni hasharot xillarining soni unchalik ko'p emas. Hozir 1 millionga yaqin har xil hasharotlar borligi ma'lum. Shu jumladan 200 mingdan ortiq har xil qo'ng'izlar bor. Shuning uchun Benedikt tog'aning ishi boshdan oshib yotardi desa bo'ladi. U butun umrini, jamiki vaqtini faqat entomologiya faniga bag'ishlagandi. Kunduz kunlarigina emas, hatto kechalar ham entomologiyaga berardi. Hatto tushida ham faqatgina o'sha hasharotlarni ko'rib chiqar edi. Pidjagining yeng qaytarmalariga, yoqasiga, etaklariga va shlyapasiga sanchib qo'yilgan to'g'nag'ichilarning hisobi yo'q. Benedikt tog'a shahar atrofidagi dalalarga qilgan safaridan qaytib kelganida, uning shlyapasi har xil hasharotlar bilan to'lib toshib ketgan bo'lardi. Bu hasharotlar qalpog'ining tashqari tomoniga ham, ichkari tomoniga ham to'g'nag'ich bilan sanchilib qo'yilar edi. Bu devona olimning qiyofasini ona ham to'la-to'kis tasvirlab berish uchun shuni jo'natish kerakki, uning Mr. va Mrs. Weldonlar bilan Yangi Zelandiyaga borishdan muddaosi yangi hasharotlar topib, entomologiya faniga yangilik qo'shish ishtiyoqini biroz qanoatlantirish edi.
Yangi Zelandiyada u juda sirak uchraydigan yangi hasharotlar topdi. Shuning uchun ham Benedikt tog'a bu qimmatli narsalarni o'z uyidagi hasharotlar kolleksiyasiga eltib, xallab qo'shib qo'yish uchun San Fransiskoga qaytishga juda oshiqar edi. Mrs. Weldon o'g'ilchasi bilan Pilgrimda uyiga qaytayotgan ekan, muqarrar Benedikt tog'a ham ular bilan birga ketish kerak edi. Mrs. Weldon biror xavf-xatar yuz berib qolgudek bo'lsa, Benedikt tog'ani yordam qilishga umid bog'lamas edi. Shu bilan birga hozir Mrs. Weldon yilning shu faslida tinch bo'ladigan dengizda va ishonchli kapitanning qo'l ostidagi kemada bemalol sayohat qilishi mumkin edi. Pilgrim kemasi Oklendda 3 kun turdi. Shu kunlar ichida Mrs. Weldon yo'l hozirliklarini batamom ko'rib bo'ldi. U juda shoshilar va kemani kuttirib qo'ymaslik harakatini qilardi. Mrs. Weldon shu yerlik xizmatkoriga javob berib yuborib, 22 yanvar kuni Jack, Benedikt tog'a va keksa kampir Nan bilan hammalari Pilgrimga chiqishdi. Benedikt tog'a o'zining qadrjon jonivorlarini qayish bilan bo'yniga osib yuradigan tunuka qutichasiga avaylab joylashtirdi. Aytmoqchi, uning hasharotlar kolleksiyasi orasida ko'zlari kallasining ustiga bo'lgan bir dona qattiq qanotli yirtqich qo'ng'iz ham bor edi. O'sha vaqtga qadar bunday qo'ng'izlar toifasi faqat Yangi Kaledoniyadagina bo'ladi deb o'ylar edilar. Benedikt tog'aga Yangi Zelandiyaning yerlik aholisi Maorilar tomonidan Katipo deb nom berilgan va bir chaqishda odamni o'ldiradigan zaharli o'rgimchaklardan bittasini olib ketishni taklif qilishgan edi. Ammo bu o'rgimchak hasharot bo'lmagani va o'rgimchak simonlar toifasiga mansub bo'lgani uchun bizning olimimiz unga sira ham qiziqmadi. Shu sababdan Benedikt tog'a uni olishni o'ziga ep ko'rmadi. U o'z kolleksiyasining eng qimmatli hasharoti deb haliga Yangi Zelandiya yirtqich qo'ng'izini hisoblar edi. Benedikt tog'a pulni ayamasdan o'zining hasharotlar kolleksiyasini sug'urta qildirib ham qo'ydi. Uning uchun bu hasharotlar kolleksiyasi Pilgrim Triumidagi jamiki kit moyi bilan mo'ylovidan ham qimmatliroq edi. Mrs. Weldon bilan uning hamrohlari kemaga chiqib olganlaridan keyin kapitan Gull ularning oldiga kelib bunday dedi. Mrs. Weldon, Pilgrim kemasida okean orqali safar qilishning butun mas'uliyatini albatta o'z gardaningizga olarsiz deyman. Shuni ham so'rab o'tiribsiz-a, kapitan Gull? Ha, shunday deyishga majburman, chunki men Mr. Weldondan bu to'g'rida hech qanday ko'rsatma olganim yo'q. Bu birinchidan. Ikkinchi tomondan shuning uchun aytayotirmanki, albatta xavfsizlik jihatidan shuxona brik yo'lovchilar tashish uchun maxsus ishlangan paketbot kemalari bilan tenglasha olmaydi. O'zingiz qanday o'ylaysiz, Mr. Gould? Bordi-yu, erim shu yerda bo'lganida, u men va o'g'limiz bilan Pilgrimda mana shu xilda safarga chiqishga jur'at qila olarmidi? Ha, hech shak shubhasiz, deb javob qaytardi kapitan. Men o'zim ham hech bir o'ylab netib turmasdan butun oilamni Pilgrimga olgan bo'lardim. Garchi bu yilgi mavsumda ovimizning mazasi bo'lmagan bo'lsa ham, ammo Pilgrim ajoyib kema. Ko'p yillardan beri o'zining ishonchli kemasiga qo'mondonlik qilib kelgan har qanday dengizchi singari o'z kemamga mening ham ishonchim zo'r. Sizga bu savolni berishdan maqsadim shu edi, ki Mrs. Weldon. Birinchidan, ko'nglim tinch bo'lsin dedim. So'ngra sizning tabiatingizga yarasha sharoit tug'dirish imkoniyati bo'lmagani uchun meni afv etishingizni yana bir karra iltimos qilmoqchi edim. Agar butun gap faqat o'sha sharoitlarga bog'liq bo'ladigan bo'lsa, kapitan Gull, men uchun buning hech qanday ahamiyati yo'q. Men unaqa joy tor, ovqatning mazasi yo'q deb ha deb kapitanga xarxasha qilaveradigan injiq yo'lovchilardan emasman. Mrs. Weldon qo'lidan ushlab turgan kichkina o'g'ilchasi Jackga bir ko'z tashlab oldi-da gapini shunday tamomladi. Demak, oq yo'l tilayman, kapitan. Kapitan Gull o'sha zahoti yog'langarni ko'tarishga buyruq berdi. Bir pasdan keyin Pilgrim kemasi yelkanlarini ko'tarib Oakland portidan chiqdi-da Amerika sohiliga qarab yo'l oldi. Ammo 3 kun yo'l bosgandan keyin sharq tomondan qattiq shamol esib qoldi. Shu sababdan shamolga qarshi suzish uchun kemani boshqa tomonga burishga to'g'ri keldi. Shuning uchun 2 fevral kuni kirganida Pilgrim kemasi o'z kapitanining mo'ljaldan chiqib ketdi va janubiy kenglikka borib qoldi. Chetdan qaraganda kapitan o'z kemasini to'g'ri yo'l bilan yangi dunyoning g'arbiy sohiliga qarab emas, Gorin burunda aylanib o'tishni mo'ljallab haydab ketayotgan ekan deb o'ylash mumkin edi. Jul Verne, 15 yoshli kapitan. Audiokitob. 1-chi qism, 2-chi bob. Dick Sand. Havo yaxshi edi. To'g'ri yo'ldan biroz chetga chiqib ketilganligini e'tiborga olmaganda, safar juda yaxshi davom etmoqda edi. Mrs. Weldon kapitan Gullning kemaning quyruq tomonidagi shinamgina kayutasiga joylashib oldi.
Kemada eng yaxshi kayuta shu edi. Joy tor bo'lsa-da, Jack bilan Nan Kemper ham o'sha yerga joylashishdi. Benzik tog'aga yondagi kichkinagina bir hujrani berishdi. Kapitan Gul esa o'zining yordamchisi uchun tayyorlangan kema burnidagi kayutaga o'tdi. Pulni tejash maqsadida Pilgrim komandasining soni to'ldirilmagan, kapitan esa yordamchisiz ish ko'rar edi. Kema komandasidagi 5 ta mohir va tajribakor matros juda inoq va hamjihat yashar edilar. Bu kishilar mana shu bilan 4-chi ov mavsumida birga edilar. Matroslarning hammasi ham Kaliforniya shtatidan bo'lib, bir-birlari bilan ko'pdan beri tanish edilar. Kemada faqat bir kishi amerikalik emas edi. Pilgrimda kok, ya'ni oshpaz vazifasini o'tovchi Negoro degan kishi Portugaliyada tug'ilgan bo'lsa-da, lekin u ham inglizchani yaxshi bilar edi. Kema Oklendda turgan mahalda avvalgi oshpaz qochib ketganidan keyin Negoro o'zini kemaga oshpaz qilib olishlarini iltimos qildi. Ko'rinishda qovog'i soliq va kamgap bo'lgan bu odam o'zini boshqalardan bir chetda olib yursa ham, lekin o'z ishini yaxshi bilar edi. Uni ishga olgan kapitan Gul yanglishmaganga o'xshaydi. Chunki Pilgrimda xizmat qilgan davrda Negoro dakka ishlatgan hech qanday ish qilmadi. Ammo shunga qaramay, kapitan Gul yangi oshpazning o'tmish haqida biror ma'lumot olishga ulgura olmaganiga juda achinar edi. Portugaliyalikning tashqi qiyofasi va ayniqsa uning ko'zlarini javdiratib qarashlari kapitanga unchalik yoqmas edi. Kit ovlaydigan mittigina tor kemada har bir kishi hisobda turishi lozim. Shuning uchun ham biror notanish kishi kemaga olishdan ilgari uning o'tmish hayotini tekshirib bilish zarur. Negoro 40 yoshlarga borgan edi. Qotma, juda chaqqon, qora soch va qoracha yuzli bu kishining bo'yi baland bo'lmasa-da juda baquvvat odamday ko'rinar edi. Uning ma'lumoti qanday ekan? Ba'zi-ba'zida og'zidan chiqib ketadigan so'zlarga qaraganda ma'lumot ham bo'lsa kerak. Negoro o'zining o'tmishi va oilasi to'g'risida hech qachon og'iz ochmasdi. Uning Pilgrimga xizmatga kirganiga qadar qayerda yashaganini va nima ish qilganini hech kim bilmasdi. Uning kelgusida maqsadi nimaligini haqida ham hech kim hech narsa bilmas edi. Pilgrimdagilar uning Valparaisoda sohilga tushib qolish niyatida ekanligini bilardilar, xolos. Negoro dengizchi bo'lmagan bo'lsa kerak. Buning ustiga kemadagi matroslar aksari umrini dengizda suzib o'tkazgan boshqa ko'klarga qaraganda dengiz ishlarini kam tushunayotganini bilib oldilar. Biroq u dengiz kasali bilan og'rimasdi. Bu esa kema oshpaz uchun juda katta fazilat edi. Negoro hadeganda kema sahnaga chiqavermasdi. U kun bo'yi ko'pgina joyini plita egallab yotgan torgina kampusda band edi. Qorong'i tushishi bilan u plitadagi o'tni o'chirib, kemaning burundagi o'z hujrasiga kirib yotar edi. U yerda birpasda dang qotib uxlab qolardi. Pilgrimda 5 ta eski matrosdan tashqari yana shu yil ishga olingan yoshgina bir matros ham bor edi. Bu yosh matrosning ota-onasi kim ekanligi noma'lum edi, chunki uni chaqaloqlik baxtida birovlarning eshigi oldidan topib olishgan va keyin tarbiyaxonada boqib o'stirilgandi. U yigitchaning oti Dick Sand bo'lib, Nyu-York shtatida yoki Nyu-York shahrining o'zida tug'ilgan bo'lsa kerak. Bu bolani topib olib tarbiyaxonaga topshiruvchi rahmdil kishining oti Richard bo'lgani sababidan buni qisqartirib Dick nomini berishgan. Uning familiyasini Sen deb qo'yishgan, chunki uning topilgan joyi Gudzon daryosining Nyu-York portiga kelib quyiladigan joyi qum tili Sandy Gook deb yuritilar edi. Sen inglizchasiga qum degani. Dick Sand o'rta bo'yli, baquvvat, qora soch bir yigit bo'lib, ko'm-ko'k ko'zlari uning hadsiz irodali bir kimsa ekanligidan darak berardi. Dengizchining og'ir ishi uni kelgusidagi turmush qiyinchiliklariga bardoshli bo'lishga o'rgatdi. Uning oqilona chehrasida g'ayrat nafasi o'rib turar edi. Uning qiyofasi dov yurak odamninggina emas, hatto qahramon bir odamning qiyofasiga o'xshar edi. U 15 yoshdayoq biron ish niyat qilishga va qilgan niyatini oxirigacha yetkazishga qodir bir kimsa edi. Dick aksari tengqurlarga o'xshab ha deb gapiraverishni va har xil qiliqlar qilishni yoqtirmasdi. Boshqa bolalar hali o'z kelajagi haqida o'ylashga qodir ham bo'lmagan bir yoshda Dick o'z qismat haqida o'ylar va kelgusida albatta odam bo'laman deb baxt qilgan edi. Dick bu maqsadiga erishdi ham. Uning tengqurlari hali bola bo'lgan paytda u katta kishi bo'lib qolgan edi. Dick singari chaqqon, serharakat va baquvvat odamlarni ikkita o'ng qo'l va ikkita chap oyoq bilan tug'ilgan deyish mumkin. Bunday kishilar nimaki ish qilmasinlar, uddasidan chiqadilar. Kim bilan birga yurmasinlar, baravar qadam tashlab keta oladilar. Dick tarbiyaxonada o'sgan deb yuqorida aytib o'tilgandi.
U 4 yoshidayoq o'qishga o'rgandi. 8 yoshda u janubiy mamlakatlarga qatnaydigan kemaga yungi bo'lib kirdi. U yoshligidayoq dengizga ishqiboz edi. Kemada u dengizchilik hunarini o'rgana boshladi. Kemadagi ofitserlar bu tirishqoq bolaga yaxshi muomala qildilar va uning mashg'ulotiga astoydil yordam berdilar. Mehnat qilish hayotning qonuni ekanligini, faqat peshona teri to'kib non topish mumkinligini yoshligidanoq tushungan odamgina qahramonlik ko'rsatishga qodir bo'ladi. Chunki unda buning uchun har bir kun va har bir soatda iroda va kuch topiladi. Dik xizmat qilgan kemaga qo'mondonlik qiluvchi kapitan Gul bu qobiliyatli shogirdga e'tibor bera boshladi. Jasur kapitan bu dadil bolani yoqtirib qoldi. San Fransiskoga qaytganda uning to'g'risida kemalar xo'jayiniga gapirib berdi. James Walden bolaning kelajagiga qiziqib, uni boshlang'ich maktabga o'qishga berdi va o'qishni bitirib olishga yordam qildi. Dik havas bilan o'qidi. U ayniqsa geografiya bilan sayohatlar tarixiga juda ko'ngil qo'ydi. Maktabda oliy matematika bilan navigatsiya nazariyasini o'qitmaganliklarga juda achinar edi. Maktabni tamomlagandan keyin Dik Weldonning kit ovlovchi kemasiga matros bo'lib kirdi. Dik uzoq sayohat qilish kabi kit ovlashda kattakon kasb ham asl dengizchi tayyorlash uchun ko'p foydali bir ish ekanligini tushunardi. Har qanday tasodifiy voqealarga uchraydigan dengizchilik hunarini o'rganayotgan yosh o'smir uchun kit ovlovchi kemada xizmat qilish eng yaxshi tajriba edi. Shu bilan birga bu Pilgrim kemasiga o'zining homisi kapitan Gul qo'mondonlik qilar edi. Shunday qilib, yosh matros uchun eng yaxshi sharoitlar mavjud edi. Dik unga ko'p yaxshiliklar qilgan Weldonlar oilasini samimiy yaxshi ko'rganligi haqida gapirib o'tirishning hojati bormikin? Mrs. Weldon o'g'ilchasi bilan Pilgrimda sayohat qilmoqchi bo'lgani to'g'risidagi xabarni eshitgandan keyin suyunganidan Dikning og'zi qulog'iga yetdi. Keyingi yillar ichida u Mrs. Weldon nozonasida, Jekni esa ukasiday yaxshi ko'rar edi. Mrs. Weldon ham Dikka bemalol ishonaverish mumkinligini juda yaxshi bilar edi. U kichkina Jekni unga jon dili bilan ishonib topshirib qo'yardi. Jek ham akasi yaxshi ko'rishini bilib, Dikning pinjiga kirgan edi. Havo ochiq paytda, hamma ilkanlarni yozib ochiq dengizda suzayotganda, matroslarning bo'sh vaqti ko'p bo'lardi. Dik o'zining hamma bo'sh vaqtlarini doim kichkina Jek bilan birga o'tkazardi. Dik bolaga har xil ermaklar topib berar va dengizchilik ishidagi turli qiziq narsalarni ko'rsatar edi. Mrs. Weldon Jekning baland mashta ustuniga o'rmalab chiqayotganini va yelkanlar orasidagi arqonlardan kemaga o'qday otilib tushayotganini hech qo'rqmasdan tomosha qilib turardi. 5 yashar Jekning kuchsiz qo'llari tolib qolguday bo'lsa, unga yordam berish uchun Jekson doim uning yonida tayyor turardi. Endigina og'ir kasaldan tuzalgan bolaga ochiq havoda o'ynash foydali edi. Dengiz shabadasida o'ynash va har kuni gimnastika bilan qilish natijasida bola ilgarigi holiga keldi va oqargan yuzlariga qizillik yugurdi. Yangi Zelandiyadan Amerikaga qilingan safar ana shunday sharoitda o'tmoqda edi. Agar sharq tomondan shamol esmaganida, Pilgrim kemasi komandasi bilan yo'lovchilarning norozi bo'lishi uchun bo'lak hech qanday sabab yo'q desa bo'lardi. Ammo shamolning ro'paradan esishi kapitan Gulga sira yoqmasdi. U kemani ha deb oldinga haydab bora olmasdi. Bundan tashqari kapitan Gul yo'lda tinch Kazirok tropiga tushib qolib, kemaning uzoq vaqt to'xtalib qolishi mumkinligidan xavotirlanar edi. Ekvatordan esayotgan shamol oqimi kemani g'arb tomonga surib ketishi mumkinligi to'g'risida gapirib o'tirmasa ham bo'ladi. Safarning cho'zilib ketganiga o'zining aybdor emasligini bilsa ham kapitan Gul, ayniqsa Mrs. Weldon to'g'risida tashvish tortar edi. Mabodo hozir Pilgrim yonidan Amerikaga ketayotgan biron okean paroxodi o'tib qolguday bo'lsa, kapitan Gul Mrs. Weldonni o'sha paroxodga o'tishga albatta ko'ndirgan bo'lar edi. Ammo baxtga qarshi Pilgrim shunday joyda ediki, Amerikaga boradigan paroxodlarning bu joydan o'tishiga hech qanday umid yo'q edi. Chunki u vaqtlarda Avstraliya bilan Yangi dunyo o'rtasida kemalar hozirgidek ko'p qatnamas edi. Kapitan Gul havoning o'zgarishini kutishga majbur bo'ldi, ammo bu dengiz sayohatini hech narsa ham o'zgartira olmaydiganday tuyular edi. Biroq, 2 fevral kuni kema shu hikoyaning boshida aytib o'tilgan joyga kelganda, kutilmaganda bir voqea yuz berdi. O'sha kuni havo ochiq, quyosh nur sochmoqda edi. Ertalab soat 9:00 da Dick Sand bilan Jack Bizan mashtaning reyes ustiga chiqib oldilar. Bu yerdan ular kemaning palubasini va mavj urayotgan dengiz to'lqinlarini tomosha qilib o'tirar edilar. Ularning orqa tomonidagi grot mashtaga yonboshlatib, biroq tortilgan pastki yelkan grot ufqning ancha joyini berkitib turar edi. Ularning oldidagi bushpirtga tortilgan yelkanlar klever bilan staksil xuddi qanotda yoyilib turardi. Oyoqlari tagida dumaloq bo'lib ochilib turgan fok yelkani
tepasida esa Fuku Marsel lelgani shamolda yoyilib o'tar edi. Kema shamolga mumkin qadar ko'proq qaratilar edi. Dixon hamma joyiga baravar yuk ortilgan Pilgrim shtirbordga biroz qiyshaysa ham, nima uchun ag'lamasligini Jackga tushuntirib o'tirgan edi. Jack to'satdan uning so'zini bo'ldi. "Hu anavi nima?" deb so'rab qoldi. "Nima? Biror narsa ko'rdingmi, Jack?" deb so'ratida Dixon sakrab o'rnidan turdi. "Ha, ha, u ana!" dedi Jack, qo'lini yelkanlar orasidan dengizga qaratib. Dixon Jack ko'rsatgan tomonga qayrilib qaradi-da, "Raymaning chap tarafida, oldinda, shamol esayotgan tomonda bir kema ko'rinyapti!" deb qichqirdi.